Moskva hamda Московский область da ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga ajoyib xushxabar. Mana bugun bizda ham Moskvadan, ham Московский область dan ish bor. Xo'p, sizga 2 mahal, даже 3 mahal ovqati ham bepul beradi. И undan tashqari patentingizgacha ham to'lab beradi. Oyligi bir oyda 2 marta, har 15 kunda, har 7, har 25 число da oylik. Oyligi smenasi 90 ming rubldan boshlab 120 ming, 130 ming rublgacha. Ha, ish aytgancha склад da emas, bu safar sizlar xohlagan va sizlar kutgan hech qanday tezda ishlatilmaydigan ajoyib ish vakansiyasi. 18 dan 47 yoshgacha bo'lgan hamma erkak, ham ayol, hammani ishga taklif etamiz. Faqat ishimiz официальный, трудовой договор выделенная kompaniya topshirib beradi. Xullas, hammasi чётко. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Albatta, mana shunaqa ish uchun bir donagina videoga oldindan like bosamiz hamda подписаться tugmasini bosib, kommentariyada o'zinglarning fikrlarini yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Demak, biz ko'p kuttirmasdan bugungi ajoyib yangiligimizni boshlaymiz. Moskva hamda Московский область da yurgan aka opa singillarimizga 3 oy bazada turadigan eng ishonchli registratsiya xizmati hamda депорт запрет tekshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi ekrandagi raqamlarimizga aloqaga chiqing. Avvalambor, assalomu alaykum, Zuhriddin Musafir kanalini kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, hammanglarga xayrli kun deb qolamiz. Mana bugun ajoyib vakansiyani menga berishdi, ya'niki Zuhriddin, bizda ish bor, ham Moskva, ham Московский область territoriyasida yurgan dokumenti bor aka opa singillarimizga ish bor ekan. O'zbekistondan eng birinchi o'rinda aytib qo'yay, kelsa bo'lmaydi, O'zbekistondagilar, iltimos, telefon qilmanglar. Tojikistonda o'tirib olib ham telefon qilmanglar. Qirg'izistonda ham umuman iloji yo'q. Rossiyaga kelasizlar, полный dokument qilasizlar, keyin telefon qilishinglar mumkin. Shuning uchun iltimos, bir-birimizni to'g'ri tushunaylik. Bu ish faqat официальный ish, qo'lida Moskva yoki область dokumenti bor aka opa singillarimizga. Eng qizig'i, bu ishimiz KFC restoranlarida, ya'ni uyingizni oldida bo'ladi. Uyingizni oldidan qaraysiz, qayerda KFC restoran bor, ekrandagi nomerga telefon qilib, mana shu manzilda, Moskvada bo'lsa metro Lyublinoda misol uchun yashaydigan bo'lsangiz, "Men Lyublino metroda yashayman" desangiz, shunga qarab sizga yaqinroq lokatsiyadan topib berishadi, borasiz, ko'rasiz, gaplashasiz, ish yoqsa ishlab ketaverasiz. Ya'ni aytmoqchimanki, bu ish qatnab ishlanadi. Ya'ni bu KFC restoranlari yotoq joy bermaydi. Qatnab ishlab kelasiz, ikki mahal ovqat beradi, bepul, и undan tashqari patent to'laysiz. Patent chekini olib borsangiz, kompaniya sizga kompensatsiya qilib, pulni oyligingizga qo'shib qaytarib beradi. Shunda sizga patent tekinga tushadi. Bu Видно, с той стороны надо. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana biz граница borib kelyapmiz. Mana olib borib kelyapmiz. Qanday borib kelyapsizlar? Qizil zo'r, водитель zo'r. Hammasi Yaxshilar, yaxshi. Borib kelyapmiz, hammasi joyida. Mana, hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, hamma o'zbek, tojik, qirg'iz akalarimiz граница ga biz orqali chiqib kelishyapti. Kimga ishonchli mana shunday komfort mashinalarda граница xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu endi Ro'ziboy akamizga bemalol ekrandagi nomerlarga "Zuhriddin Musofir kanalidan" desanglar, albatta sizlarga скидка bilan inshaalloh komfort mashinalarda olib borib kelishadi. Eng muhimi, tanlovda adashmanglar. Bu har oy to'lab beradi. Muammosi yo'q. Xo'p, oylikka keladigan bo'lsak, ish часовой, ya'ni soatbay to'lanadi, без объем. Ishga borasiz, misol uchun, nima ish qilinadi? KFC restoranida hamma biladi. Oshpaz, повар yordamchisi, котломойщик, kassir, shunaqa vakansiyalar. Shu restoranda qanaqa vakansiyani bilsangiz, shu xohlagan vakansiyangizda ishlashingiz mumkin. Hammasi soatbay to'lanadi. Eng qizig'i, bu yerda 2000 dan 8000 rublgacha har oy premiya bor. И undan tashqari праздничный, bayram kunlari ishlagan odamlarga 5000, 4000, 3000 rubldan kuningizga yana qo'shimcha pul to'lanadi. Ajoyib vakansiya bu. O'shaning uchun kimni qo'lidan повар lik kelishi mumkin, повар yordamchisi bo'lishi mumkin, kassada turishi mumkin. Bunga hech qaysi biriga опыт shart emas. Котломойщик o'sha joydagi bunga опыт shart emas. Hammasiga ish o'rgatiladi albatta. Опыт bo'lsa yanada yaxshi. Chunki oylik bu yerda ko'tarilib boradi. Ya'ni birinchi oyga misol uchun soatbay 218 rubl, 265 rubl, 290 rubl, 300 rubl, mana shunaqa oylik ko'tarilib ketaveradi har oy. Man misol uchun ham Moskva, ham область territoriyasida общий qilib gapiryapman. Endi siz qaysi joyda, qaysi magazinda, ya'ni o'sha qaysi uyingizga yaqin atrofdagi joyga ishga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ekranda nomer turibdi, shunga telefon qilsangiz, yana sizga to'liq конкретный summalarni aytadi, ya'niki soatiga o'sha magazin sizga qanchaga to'laydi, ikkinchi oydan qanchaga to'laydi, uchinchi oydan qanchaga to'laydi. Mana shunaqa. Bu KFC restoranlari shunaqaki, birinchi oyga minimum o'shanda. Sizga 70 ming, 80 ming, 90 ming rubl oylik chiqarib beradi. И undan tashqari ikki mahal ovqat bilan ta'minlaydi, patentingizni ham to'lab beradi. Bu degani уже 100 ming, 90 ming atrofida oylik deganida. Chunki ikki mahal ovqatni ham, patentni ham hisoblasangiz, уже 15-20 ming bo'lib qoladi. Bu kimga mana shu KFC restoranlarida ishlash ma'qul kelgan bo'lsa, mana ekrandagi nomerlarimizda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol прямой dan ham aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Русский kompaniya. Aytib o'tganimdek, oyligi har 15 kunda to'g'ri keladi, har 7, har 25 число da oylik beriladi. Oyligidan umuman muammo yo'q, 200% ishonchli. Mana shunaqa kim rus tilidan ozgina xabari bo'lsa, Moskva dokumenti bo'lsa yoki oblast dokumenti bo'lsa, tezda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishingizni so'rab qolardik. Mana shunaqa ajoyib ish vakansiyamizni hamma bilish uchun albatta videolarimizni kengroq tarqatib qo'ysanglar, Moskva hamda Московский oblastida yurgan aka opa singillarimiz zora shu video orqali albatta ishli bo'lib ketishsa, biz va siz o'z maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Albatta, kuch birlikda deydi. Biz video chiqaramiz, biz sizlarga tavsiya beramiz. Qanaqa yaxshi ishlar sizlarga yana kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz albatta o'sha ishni chiqarishga harakat qilamiz va qayerdan ish kerakligini ham albatta yozib qoldiringlar. Bilasizlar, Zuhriddin Musofir kanali Rossiya territoriyasi bo'yicha eng birinchi va yangi ishlarni chiqarib boradi va bundan keyin ham albatta shu yo'nalishda davom etamiz. Mana shunaqa ajoyib kayfiyatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Kimga nima ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, qaysidir ma'lumot yetkazib bera olmagan bo'lsam, oldindan uzr, ekranda nomer qo'yapman. Mani o'rnimga albatta shular sizlarni savol javoblarga hammasiga javob berishadi. Ya'niki o'zingiz uchun ham albatta qayerda, misol uchun, Moskvada bo'lasizmi yoki oblastda bo'lasizmi, telefon qiling. To'liq nima bepul, nima pullik, hammasini уточнить qilib oling. Soatigacha yozib oling. Qancha to'laydi, ikkinchi oyga qancha to'laydi, qancha premiyalari bor, hammasini o'zingiz uchun albatta уточнить qilib olinglar. Iltimos qilib qolardim. Chunki bizni mani atmosferamda juda ham ko'p ishlar bor, ya'ni bizni sferada, bilasizlar, juda ham ko'p ish e'lonlari keladi. Shularga может qaysidir biri adashib ketgan bo'lishi mumkin. Bu tasodif. Ya'ni men обязательно xato aytdim demayman. Просто o'zinglar uchun ham конкретный bo'lish uchun, ertaga muammo bo'lmasligi uchun, Zuhriddin shunaqa shunaqa dedi, haqiqatdan shu rostmi deb iltimos bir og'iz so'rab olinglar. Sizlardan doim, har doim iltimos qilib qolardim. Qaysi ish bo'lishidan qat'iy nazar, albatta o'zinglar uchun ham уточнить qilib boringlar. Ertaga tilinglar uzun bo'ladi. Shuni yodda tutinglar, iltimos qilib qolaman. Demak, sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi efirlarimizni o'tkazib boramiz uchun albatta подписаться tugmasini bosib, Zuhriddin Musofir kanalini kuzatishda davom etinglar. Albatta biz sizlar bilan yangi ishlarni chiqarishda davom etamiz. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, kuninglar, tuninglar o'tsin.